xabarlaringiz bor, masalan Turkiya, Rossiya, Qozog'istonga o'xshagan davlatlarda o'zlarining milliy valyutalari dollarga nisbatan bir 20-25%dan bir 35%gacha arzonlashdi, ya'ni devalvatsiya bo'ldi deb qaroq qilaylik. Shuni oldida buni shiddat deb aytib bo'lmaydi. Hozir 1% ham emas, 0.4% shaharga o'zgargan. Bu bunaqangi rivojlanayotgan davlatlar uchun bir tabiiy hol bo'lishi kerak deb o'ylayman. Lekin mamlaka narsa bor. Bu rostdan ham shu bozor iqtisodiyotiga to'g'ri keladigan kurs o'zgarishmi yo unga shu bog'liq emasmi degan savolga men aytardim, ozgina bog'liq emas. Chunki O'zbekistonni oltin valyuta zaxiralari haliga 26 milliard deb biz hisoblardik. Hozir 27 shunaqa milliard bor. Oxirgi bir 4-5 oydagi xabarlar bo'yicha u ko'paya boshladi, ya'ni davlat orasidan ham ko'proq sotila boshladi. Oxirgi mavsum sentyabr oyida bir 700 million dollarga yaqinni O'zbekiston ko'proq sotgan. Bir ikkita kommentatorlar bo'yapti-yu, sentyabr oyida chet ellik investorlarga dividend to'lash kerak, qayta bir kreditlarni qaytarish kerak. Shu masalada bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu o'zgarish bu masalalarni yo'qotadigan darajada emas-ku. Chunki buni men onchalik bir o'zgaryapti degan fikr bilan kelisha olmayman. Agarda men o'zim moliyachi sifatida aytardim, biz shu 8400-8400 chiqarganimizda bizning iqtisodiyotimiz uchun foydaliroq bo'lar edi. Nimaga? Bizni ishlab chiqaruvchi odamlarga, eksportlovchi O'zbekistonning eksportiga yordam berardi. Endi to'g'ri qaysi bir qatlamlarga, masalan bizni ichkaridagi import qiladigan narsalarning bahosi shu masalan chiqargan 8000-8100 ga tushsa, shu 0.5-1% ga qimmatlashi mumkin. Lekin bu sentlar darajada emas. U masalan O'zbekistonga kelayotgan transport xarajatlariga nisbatan juda kam o'zgarish. Endi masalan import qiladigan narsani biz 1 dollarga olsak, endi dori-darmak deydik-ku, masalan eng odamlarga kerak narsa. U 8000 o'rniga 8100 bo'ladi. Uni transportni keyin hali sotuvchilarning o'zlarini qo'yadiganini 1000 so'mdan qo'yadi, 8000dan bir. 10% qo'yadiganlari bor. Uni orasida bu kursning o'zgarishi import uchun umuman sezilarli darajada emas. Hozir O'zbekistondagi vaziyat, bu valyuta bozoridagi vaziyat bu barqaror. Endi ozgina qiyinchiliklar bor, masalan, ertaga ko'chadagi hamma bankni shoxobchalarida erkin sotilib, erkin olinadigan bo'lsa, bu yo'q bo'ladi. Hozircha shu erkin olinyaptida, sotishga kelganda hali kartaga o'tkazib, yana ozgina zaloga pul qo'yib, keyin u kartochkadan olib olish, shu ozgina shu bittalar vaqtni shunga ketirishni xohlamaydi-da, tez borib, bozordan olib ketib qolganini xohlaydi. Faqat shu